Assalomu alaykum, Marg'ilon so'g'rilari YouTube kanali kuzatuvchilari, obunachilari. Navbatdagi san'at asariga teng chiroyli koronali fasonli so'rimiz tayyor bo'ldi. Mana marhamat, ko'raverasizlar. Bu so'rimizni razmeri 2,5 ga 3 razmerda, oyoqlari yong'oqdan, gullar, o'yma gullar tushirilgan oyoqlariga ham. Asosiy ramkasi, poli, lagalari российский taxtalardan foydalanilgan. Gullarini qaranglar, gullari. Ichlari qora, so'rini o'zi shokolad, rangi ham shokolad. Tillo suvi yugurtirilgan gullarga mana yaltillab turibdi. Orqada to'sqichlarimiz bor, mana 2 ga 2 razmerda. To'sqichlarimizni narxi kvadrati 350 ming so'mdan tayyorlab beraveramiz. Chiroyli mana shu turishi 1 million 400 ming so'mlik to'sqich. 2 ga 2, chekkalari Versacheli. Bu ham 1 million 400, bu ham 1 million 400 ming so'm. Tagiga g'ildiraklar qo'ysangiz, bemalol g'ildiratib, darvozaxonaga qo'yib, darvozaxonadan olib qo'yib, chekkaga surib foydalansa bo'laveradi. Kimdir uyingizni chaqirib kelsa, nazari ichkariga tushmaydi, ayollar bo'lishi mumkin. To'siq turadi, shuning uchun to'siqchi bu. Bu so'rimizga keladigan bo'lsak, bu so'rimizni narxi shu komplekti 7 million so'm bo'ldi. Skameyka, xontaxta, so'ri 2,5 ga 3, 10 ta 12 ta odam o'tiraveradi bemalol, xudo xohlasa. Shunaqangi so'rilardan hoji ona, hoji dadaga olib berib, duolarni olib yurganga nima etsin? Chiroyliligini qaranglar buni. O'yma naqshlarini qaranglar. Buni bir akamiz Quvaga zakaz qilishdi. Quvali akamiz musofirchilikda turib zakaz qildilar. Eng ahamiyat beradigan tomoni, bunga aka kamida 50% zakalat tashlab berasiz. Bu injiqroq ish, vaqt oladi, qo'l ushlaydi desam, aka 50% emas, 100% pulini tashlab beraman deb oldindan 100% pulini tashlab berdilar. Shuning uchun общий почти 10 million so'm pul tashlab berdilar. 10 milliondancha kamroq pul tashlab berdilar. Narxidan o'tib berdik. Sababi oldindan 100% tashlayotganlar sababi o'sha puldan o'tib berdik. 7 million so'mi 1 million 400 da 2 million 800 ming so'mlik narsa turibdi shu yerda. 9 million 800 ming so'mlik narsa ekan, narxidan o'tib berdik. 100% to'lov qilganlar uchun, ishonch uchun alohida rahmat akamizga ham. Hamma ham bunaqa qilib 100% oldindan to'lov qilavermaydi. Vaqti kelsa zakalat tashlagan bir xilgilar necha ishonish ishonmaslik bo'lib qoladi. Endi mayli, shu odamlar, klientlar, sizlar ishoninglar bizga deb shu o'zimizni yuzimizni ko'rsatib, mana sexni o'zidan video qilib, chiroyli qilib tayyorlayapmiz. E'tibor uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shunaqangi chiroyli so'rilar, xonadoningizni ko'rki bo'ladigan so'rilar buyurtma qilish uchun Marg'ilon so'rilariga aloqaga chiqaveringlar. Rahmat e'tibor uchun. Rahmat.